kimga va nimaga sig'inish kerak? Shaxsga sig'inish. O'zimiz yashab turgan jamiyat tarixining yaqin 60-70 yillik davriga nazar solsak, yo'l qo'yilgan katta illatlardan biri shaxsga sig'inishning xilma-xil ko'rinishlarini guvohi bo'lamiz. Vaholanki, islom shaxsga sig'inishni mutlaqo inkor etadi. Shaxsga sig'inish Allohga shak keltirish turlaridan biri sanaladi. Ko'pgina odamlar o'zlariga o'xshash bir kishiga sig'inadilar. Buning sababi o'sha insonni boshqa insonlardan ustun turadi, o'ziga xos ortiqchalik xislatlari bor deb e'tiqod qilishdir. O'zlarini xudo darajasiga ko'tarish uchun o'sha takabbur shaxslar turli uslublarni ishga solganlar. Masalan, kishilarni soddaligidan foydalanganlar, kuch ishlatish va dahshatga solish yo'llarini qo'llaganlar va hokazo. Bunday kishilar insoniyat uchun juda ko'p yomonliklarni keltirishgan. Tabiiyki, ularga qarshi qo'zg'aronlar ham bo'lib turgan. Oxirida shunday kishilarning barchasi halokatga uchragan. Qur'oni Karim e'lon qilgan ulug' qoidalardan biri yagona Allohning o'ziga ibodat qilish va har qanday insonga sig'inishdan bosh tortishdir. Qadimda ba'zi bir payg'ambarlar va yaxshi kishilar o'rganlaridan so'ng qavmlari ularni xudo deb e'tiqod qilganlar. Qur'oni Karim Oli Imron surasida bu e'tiqod noto'g'ri ekanligini bayon etgan. Payg'ambar va ahli solih kishilarga sig'inish odati ko'p millatlarda mashhurdir. Budda ham o'zi hayot vaqtida xudolik da'vosini qilmagan. Lekin u o'lgandan so'ng ixlosmandlari uni xudo deb e'lon qilib, haykallarini o'rnatishgan. Ana o'sha buzuq e'tiqodni islom juda ehtiyotlik bilan muolaja qildi. Chunki kishilar islom dini payg'ambarini ham xudolik darajasiga ko'tarib yuborishlari xavfi bor edi. Sof islom e'tiqodi bo'yicha Muhammad alayhissalom boshqa kishilar kabi oddiy insondir, Allohning bandasi va payg'ambaridir. Islom payg'ambariga Alloh taolo o'z ummatinga aytgin deb quyidagi oyatni tushirgan. Qul la amliku li nafsi naf'an wa la darran illa ma sha'a Alloh. Wa law kuntu a'lamul ghayba lastak. A'rof surasidagi bu oyatda quyidagilar aytilgan. O'zim uchun na foyda va na zararga molik emasman. Magar Allohning xohlagani bo'ladi. Agar g'aybni bilganimda yaxshilikni ko'paytirib olgan bo'lar edim va menga yomonlik yetmas edi. Men faqat iymon keltiradigan qavmlar uchun ogohlantiruvchi va bashorat beruvchiman xolos deb ayt. Kahf surasidagi boshqa bir oyatda Alloh taolo aytadiki: Qul innama ana basharun mitlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbihi faly'amal 'amalan salihan wa la yushrik bi'ibadati rabbihi ahada. Sen men ham sizlarga o'xshagan basharman. Menga shubhasiz ilohingiz bitta iloh ekanini vahiy qilindi. Bas kim Robbiga ro'baro kelishni umid qilsa, yaxshi amal qilsin va Robbi ibodatiga birontani sherik qilmasin degin. Islomning shaxs va xalq munosabati xususidagi ta'limlari bevosita bizning sharoitlarda ayni davrda juda ham zarur